Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun men sizlarga yana o'zimga yangi antikvar retro narsalarni tanishtirib davom etaman. Bu yangi kelib qolgan edi. Radio priyomnik, Abava radio texnika korobkalar bilan mana radio priyomnik PRP 8330 korobkalarda shuni obzorini qilib bering. Video yoqsa like bosib ketinglar va videoni shunaqa radio priyomnik bo'lgan do'stingizga jo'natib qo'yishinglar bo'ladi va kommentariyada yozib ketsanglar bo'ladi. Shunaqa radio kimda bo'lgan, eslaganlar bo'lsa yozib ketsin. Tak, mana korobkada turibdi. Hozir ochib ko'rsataman ichidan. Mana chiqarib oldik. Mana yangi ideal holatda ekan radio texnika. Ixchamgina radio. Ruchkalari ham bor ekan. O'zini radnosh nurlari bilan turibdi. Ko'rsanglar bo'ladi. Batareya ko'paydigan joylari. Hamma narsasi turibdi o'zida. Radnoy. Instagramda bo'lsa yozib ketsin kommentariyada. Mana hozir tukka tiqib boramiz, ishlaymikan. Yondi mana ishlayapti. Faqat FM qo'yishga bilasizlar, bularga dinniy sredniy valna bo'lardi ularda. Tak mana ishlayapti. Qoyil. Korobkalari bilan qarang saqlanib qolgan. Shuni bir obzor qilib ketay degandim. Keyingi video obzorlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ladi qolaman. Yaxshilari hali bizda oldinda yaxshilar bizani kuzatishda davom eting va obuna bo'lishni unutmang.